Xabar qilganimizdek 17-18 avgust kunlari O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ikki muqaddas masjid xodimi Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz Al Saudning taklifiga binoan ushbu mamlakatda bo'ldi. Oliy darajadagi uchrashuv va muzokaralarda ko'plab muhim hujjatlar imzolandi. Ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlashga qaratilgan kelishuvlarga erishildi. Davlatimiz rahbarining ulkan tarixiy voqealarni o'zida mujassam etgan mazkur tashrifi hamkorlik aloqalarimizni yuqori bosqichga olib chiqishi, shu bilan birga o'zaro munosabatlarda yangi davrni boshlashga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Saudiya Arabistoni jahonda juda katta nufuzga ega ushbu mamlakat turizm, energetika, neft kimyo kabi ko'plab yo'nalishlarda salohiyati juda yuqori. Mamlakatimiz Saudiya Arabistoni bilan diplomatik munosabatlar o'rnatganiga 30 yil bo'ldi. O'tgan vaqt mobaynida, ayniqsa keyingi 5 yilda aloqalar jadallik bilan rivojlanmoqda va bugun mazkur davlat O'zbekiston uchun muhim hamkorlar qatoridan o'rin oldi. Saudiya Arabistoni geografik jihatdan Osiyoning janubi-g'arbida joylashgan. Maydoni 2,25 million kvadrat kilometr. Aholisi 35 milliondan ziyod. Ma'muriy jihatdan 14 ta viloyatga bo'linadi. Saudiya bilan qadriyatlarimiz yaqin, dinimiz bir, intilishlarimiz mushtarak. Bugun munosabatlarni yanada yuqori bosqichga ko'taradigan dadil qadamlar tashlanmoqda. O'zbekistonning hamkorlik bobidagi intilish va tashabbuslari xalqlarimizni tobora yaqinlashtiryapti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ikki muqaddas masjid xodimi Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz Al Saudning taklifiga binoan ushbu mamlakatga amalga oshirgan davlat tashrifi bu borada ulkan tarixiy ahamiyat kasb etdi. 17 avgust. Mamlakatimiz rahbarining Saudiya Arabistoniga davlat tashrifining birinchi manzili muqaddas Madina shahri bo'ldi. Shahzoda Muhammad bin Abdulaziz nomidagi xalqaro aeroportda davlatimiz rahbarini Madina mintaqasi rahbarlari kutib oldilar. Iliqlik va samimiyat bilan o'tgan suhbatda o'zaro munosabatlarning hozirgi holati va istiqbollari yuzasidan fikrlashildi. Prezidentimiz xalqimiz va mamlakatimiz taqdiriga daxldor ulkan maqsadlarni har doim xayrli amallar bilan boshlaydi. Shavkat Mirziyoyev shundan so'ng musulmonlarning muqaddas ziyoratgohlaridan biri Masjidun Nabaviyga yo'l oldi. Ma'lumki, Madina islom tarixidagi eng muhim shaharlardan biri. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 622 yilda bu yerga ko'chib kelganlar. Qur'oni Karimning eng katta suralari shu yerda nozil bo'lgan. Masjidun Nabaviy payg'ambarimizning uyi atrofida qurilgan ulkan masjiddir. Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hamda buyuk sahobalar Abu Bakr Siddiq va Umar ibn Xattobning qabrlari bor. Yuksak hurmat yuzasidan bu joy Hujra-i Saodat deb ataladi. Shavkat Mirziyoyev ushbu masjidga kelib, Hujra-i Saodatga tavoze bilan kirdi. Muhammad alayhissalomga salovat va salomlar aytdi. Xalqimizga tinchlik va farovonlik tilab duo qilindi. Masjid hududida Madinani ziyorat qilib yurgan vatandoshlarimiz davlatimiz rahbarini kutib turardi. Ular prezidentimizni ko'rishlari bilan o'zlarining xursandchiligi va minnatdorligini bayon qildilar. Bu ajoyib lahzalar qalblarga faxr, mamnunlik bag'ishladi. Davlatimiz rahbari payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlar va islom sivilizatsiyasi muzeyi bilan ham tanishdi. Muzey keng qamrovli ikkita mavzuni o'zida aks ettirgan. Birinchisi Muhammad alayhissalomning hayot va faoliyatlari, ikkinchisi islom madaniyati va ilm-fanning shakllanishi, uning ijtimoiy ma'naviy hayotga ta'siri. Bular haqida ko'rgazmali eksponatlar va vizual texnologiyalar vositasida bir necha xorijiy tillarda ma'lumot beriladi. Prezidentimiz muzeyni ko'zdan kechirish asnosida Saudiyalik olimlar bilan dinimiz tarixi, o'zbek va arab xalqlarini bog'lovchi rishtalar haqida fikr almashdi. Doktor Shayx Nosir Zahroniy, muzeydagi ma'lumotlar buyuk bobolarimiz Imom Buxoriy va Imom Termiziy asarlaridan olinganini aytdi. Shavkat Mirziyoyev, yurtimizda bu ulug' allomalar nomi bilan ilmiy markazlar tashkil qilingani, islom madaniyati obidalari asrab avaylanayotganini ta'kidlab, olimlarni O'zbekistonga taklif qildi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev kunning ikinci yarmida Jidda shahriga tashrif buyurdi. Podshoh Abdulaziz nomidagi xalqaro aeroportda mamlakatimiz yetakchisini Makka mintaqasi rahbarlari, investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Jidda shahridagi Qasr As-Salam saroyida O'zbekiston Respublikasi prezidentini rasmiy kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbarini Saudiya Arabistonining valiyaxt shahzodasi Muhammad bin Salmon Al-Saud kutib oldi. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Ikki davlat madhiyalari yangradi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Saudiya Arabistoni podshohligi valiyaxt shahzodasi Muhammad bin Salmon Al-Saudning muzokaralari bo'lib o'tdi. Uchrashuv avvalida O'zbekiston yetakchisi Saudiya Arabiston podshohi Salmon bin Abdulaziz Al-Saudga o'zining samimiy salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazishni so'radi. Turli darajalardagi aloqalar ancha faollashgani mamnuniyat bilan ta'kidlandi. Hukumatlar aro komissiya va ishbilarmonlar kengashining yig'ilishlari muntazam o'tkazilmoqda. O'zaro tovar ayirboshlash hajmi ortmoqda, qo'shma korxonalar tashkil etilmoqda. Shu bilan birga mamlakatlarimiz munosabatlarini, eng avvalo savdo-iqtisodiy sohadagi hamkorlikni sifat jihatdan yangi darajaga ko'tarish uchun ulkan salohiyatga ega. O'zbekiston prezidenti Saudiya Arabistoniga ilk davlat tashrifi buning uchun keng imkoniyatlar ochishiga ishonch bildirdi. Oliy darajadagi muzokaralar, qarashlar va intilishlarning mushtarakligini namoyon etdi. Saudiyada Nigoh 2030 davlat dasturi muvaffaqiyatli amalga oshirilayotgani yuksak baholandi. Mamlakatimizda jamiyat hayotining barcha sohalarini transformatsiya qilishga qaratilgan yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasining maqsad va vazifalari ushbu dasturga hamohangdir. Davlatlarimizda raqamli va yashil iqtisodiyot tamoyillarini joriy qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Tomonlar ikki mamlakat o'rtasidagi siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, madaniy-gumanitar sohalardagi o'zaro manfaatli aloqalarni yanada kengaytirish masalalarini muhokama qildilar. Ishbilarmonlarning aloqalari uchun yanada qulay sharoitlar yaratish, o'zaro savdo hajmini oshirish, tarkibini diversifikatsiya qilish zarurligi qayd etildi. Mamlakatimizda Saudiya Arabistoni fuqarolari uchun vizasiz tartib joriy etilishi bu borada muhim qadamlardan biri bo'ladi. Bugungi tarixiy uchrashuvimiz hamkorligimizni amaliy natijalar bilan boyitish, biznes aloqalari uchun kuchli signal bo'lishiga aminman. Davlatlarimiz tadbirkorlari muloqotimiz natijalarini intiqlik va katta qiziqish bilan kutyapti, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezidentimiz Saudiyaning yetakchi kompaniyalarini O'zbekistondagi tijorat banklari, yirik sanoat va infratuzilma obyektlarini xususiylashtirish jarayonida faol ishtirok etishga chaqirdi. Energetika va neft kimyo sohalaridagi sheriklikni kengaytirishdan ikki tomon ham manfaatdor ekanligi ta'kidlandi. Bugungi kunda Aqua Power kompaniyasi bilan jami 2 milliard 600 million dollarlik yirik energetika loyihalari boshlangan. Kimyo tarmog'ida Sabic kompaniyasi bilan sheriklik istiqbollidir. Saudiya taraqqiyot jamg'armasi ishtirokida mamlakatimiz hududlarida transport, suv ta'minoti, elektr tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha infratuzilma loyihalarini amalga oshirish masalalari ko'rib chiqildi. O'zbekiston Saudiya ishbilarmonlar kengashining navbatdagi yig'ilishi muvaffaqiyatli o'tkazilgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Uning yakunida energetika, kimyo, elektrotexnika, infratuzilmani rivojlantirish, sog'liqni saqlash, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika, axborot texnologiyalari va transport sohalarida umumiy qiymati 14 milliard dollardan ortiq bo'lgan kelishuv va shartnomalar imzolandi. Uchrashuvda madaniy-gumanitar aloqalarni mustahkamlashga alohida e'tibor qaratildi. Xususan, bugungi kunda yurtimizda 10 mingdan ziyod talaba Birlashgan Millatlar Tashkilotining rasmiy tili hisoblangan arab tilini o'rganmoqda. Xalqaro va mintaqaviy masalalar yuzasidan ham fikr almashildi. Muzokaralarda O'zbekiston va Saudiya Arabistonining qator jihatlar yuzasidan qarashlari va yondashuvlari o'xshashligi namoyon bo'ldi. Davlatlarimiz xalqaro doirada bir-birini doimo qo'llab-quvvatlab kelmoqda. O'zbekiston Saudiya Arabistoni poytaxti Ar-Riyodning Expo 2030 butunjahon ko'rgazmasini o'tkazish uchun nomzodini qo'llab-quvvatlamoqda. Xavfsizlik sohasida muloqotni yo'lga qo'yish, Afg'onistonda tinchlikni mustahkamlash va iqtisodiyotni tiklashga ko'maklashish bo'yicha sa'y-harakatlarni birlashtirish yuzasidan yakdil fikr bildirildi.
O'zbekiston prezidenti Saudiya Arabistonining Shanghai hamkorlik tashkilotida muloqot bo'yicha sheriklik maqomini olayotganini olqishladi. Muzokaralar natijalari bo'yicha imzolangan hujjatlar almashildi. O'zbekiston Respublikasi bilan Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasida keng qamrovli sheriklik munosabatlarini yanada chuqurlashtirish, yanada kengaytirish to'g'risida qo'shma bayonot qabul qilindi. İki mamlakat hukumatlari va vazirliklari o'rtasida energetika, bojxona, fuqaro aviatsiyasi, turizm, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, mehnat munosabatlari kabi sohalarda hamkorlikka doir 15 ta hujjat qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashrifi sharafiga shu kuni podshoh Salmon bin Abdulaziz Al Saud nomidan qabul marosimi o'tkazildi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Saudiya Arabistoni podshohligiga davlat tashrifi doirasida O'zbekiston energetika vazirligi Saudiya Arabistoni energetika vazirligi bilan hamkorlik to'g'risidagi bitim imzolandi. Ushbu hujjat O'zbekiston Saudiya energetika hamkorligining yangi bosqichga chiqishga dadil qadam bo'ladi deb hisoblaymiz. Albatta, bunday muhim bitim o'z-o'zidan paydo bo'lmagan. Bu hujjat ikkita vazirlik orasida hamda Saudiya kompaniyalari bilan izchil ish va hamkorlikka asoslangan. Ta'kidlash joizki, bitim mamlakatlarimiz kompaniyalari o'rtasida yoqilg'i energetika kompleksidagi hamkorlikni rivojlantirish platformasiga aylanishi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari, mazkur tashrif doirasida Qoraqalpog'istonda 1,5 gigavatt quvvatga ega shamol elektrostansiyasini qurishning asosiy shartlarini izohlovchi hujjat imzolandi. Shuningdek, O'zbekistonda gaz, qayta tiklanuvchi energiya manbalari va yashil vodoroddan elektr energiya ishlab chiqarish loyihalarini birgalikda ishlab chiqish kadrlarini tayyorlash va ilmiy salohiyatni oshirish bo'yicha investitsiya hamkorligi to'g'risidagi bitim imzolandi. Raqamlashtirishga kelsak, shu borada Saudiyaning Nomak kompaniyasi bilan ishlarini hozirdan boshlashga biz kelishdik. Bunda dastlabki bosqichda tizimni o'rnatish uchun respublikadagi issiqlik elektrostansiyalari ichidan stansiyalari tanlanadi. Va keyin stansiyaga turli datchik sensorlar o'rnatiladi va 6 oy davomida uning ishlashi to'g'risida ma'lumot yig'iladi va kichik ta'mirlar zarur bo'lgan hollar oldindan prognoz etiladi. Va 1 yil ichida yig'ilgan ma'lumotlar asosida esa stansiyaning elektron egizagi yaratilib, turli simulyatsiyalar va yirik ta'mir va jihozlarga bo'lgan talabini 3 oydan 6 oygacha oldin prognozlash imkoniyatini yaratiladi. Bundan tashqari, bugungi kunda elektr energiyasini rivojlantirish so'nggi tendensiyalardan biri bo'lgan bu gidroelektr stansiyalar asosida gidroakkumulyatsion elektr stansiya loyihalarini amalga oshirish rejalarini ta'kidlamoqchiman. Bu kabi yangi loyihalarning boshlanishi O'zbekiston hukumatining mamlakat energetika kompleksini diversifikatsiya qilish bo'yicha uzoq muddatli strategiyasini bir qismi bo'lib, u 2026 va 2030 yillarga qadar mos ravishda 8 gigavatli va 12 gigavatli quyosh va shamol elektrostansiyalarining quvvatini oshirishga qaratilgan. Muhtaram prezidentimizning Saudiya Arabistoniga tashriflari juda ham tarixiy tashrif deb hisoblayman, chunki Saudiya Arabistoni va O'zbekiston o'rtasida xabaringiz bor juda ham chuqur aloqalar mavjud. Umuman olganda, agar farmatsevtika sohasi bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, shu davrga qadar Saudiya Arabistonining farmatsevtika korxonalari O'zbekistonga faqat deylik mahsulotni sotadigan bozordek qaragan bo'lsa, mana bu tashrifdan keyin O'zbekistonga munosabat butunlay o'zgardi. O'zbekistonni O'rta Osiyo yoki o'sha MDH davlatlariga chiqadigan bir darvozadek ko'rishyapti. Mana shu nuqtai nazardan bizning agentlik va biz bilan birga kelgan Immunomed kompaniyasi vakillari bilan Saudiya Arabistonining eng katta kompaniyalardan biri, farmatsevtik kompaniyalardan biri bu Jamjun Farm bilan birgalikda kelishuv imzolandi. O'zbekistonda qo'shma korxona tashkil qilib, har xil turdagi antibiotik yoki garmon dorilarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish bo'yicha ushbu korxona vakillari O'zbekistonga birinchi marta tashrif buyurishdi. Biz ularga O'zbekistonda mana shu erkin iqtisodiy zonalarini ko'rsatib, u yerda
ishlab chiqarish quvvatlarini yaratish uchun kerakli bo'lgan yer maydonlarini ham tanlab olishdi. Birinchidan ta'kidlab o'tish kerakki, muhtaram prezidentimizning hozirgi kunda mana shu Saudiya Arabistoni yoki shu kabi davlatlar bilan strategik va hamkorliklarni tiklayotganliklari O'zbekiston biznes olamini shu tashqi bozorga chiqish imkoniyatini ham yaratyapti. Mana oddiy misol qo'yadigan bo'lsak, o'sha men bilan birgalikda mana Saudiya Arabistoniga kelgan bir nechta farmatsevtik korxonalarning vakillari Saudiya Arabistonini ichki bozorga kirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu yerda o'sha hamkorlar bilan uchrashib, ular bilan o'sha ekspert shartnomalarni imzolash imkoniyatlariga ham ega bo'lishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ikki muqaddas masjid xodimi Saudiya Arabistoni podshohi Salmon bin Abdulaziz Al Saudni mamlakatimizning yuksak mukofoti oliy darajali Imom Buxoriy ordeni bilan mukofotladi. Ma'lumki, bu orden yaqinda O'zbekiston Respublikasining 2022 yil 15 avgustdagi qonuniga muvofiq ta'sis etildi. U bilan ilm ma'rifatni rivojlantirish, islom olami mutafakkirlari merosini o'rganish va keng targ'ib qilishdagi alohida xizmatlari uchun olimlar, tadqiqotchilar, adiblar, shuningdek, xorijiy davlatlar va hukumatlar rahbarlari mukofotlanadi. Salmon bin Abdulaziz ushbu mukofotga sazovor bo'lgan birinchi inson bo'ldi. Jidda shahri, 18 avgust, tashrifning 2-chi kuni. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Husayn Ibrohim Toha bilan uchrashdi. Bugungi kunda Islom hamkorlik tashkiloti 1 milliard 700 million aholi yashaydigan 57 ta davlatni birlashtirgan dunyodagi eng yirik xalqaro tuzilmalardan biridir. O'zbekiston Islom hamkorlik tashkilotiga 1996 yilda a'zo bo'lganidan buyon tashkilot bilan savdo-iqtisodiy, ilmiy, madaniy hamkorlik izchil rivojlanib bormoqda. Uchrashuvda ushbu nufuzli xalqaro tuzilma hozirgi zamon xatarlari sharoitida islom qadriyatlarini asrab-avaylash, musulmon xalqlari o'rtasida hamjihatlik va iqtisodiy aloqalarni mustahkamlashda muhim o'rin tutayotgani qayd etildi. O'zbekiston bilan Islom hamkorlik tashkiloti o'rtasidagi hamkorlikning bunga darajasi ularni barcha dolzarb yo'nalishlarda yanada kengaytirish istiqbollari yuksak baholandi. Husayn Ibrohim Toha, O'zbekiston Islom hamkorlik tashkilotida alohida o'rin tutishi, mamlakatimiz ilgari surayotgan loyiha va dasturlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashini qayd etdi. Islom hamkorlik tashkiloti mamlakatlari turizm vazirlari tomonidan Xiva shahri 2024 yilda Islom dunyosining turizm poytaxti deb e'lon qilingani bilan tabrikladi. O'zbekiston bundan buyon ham ta'lim, fan, innovatsiyalar sohalarida, iqlim o'zgarishlari masalalarida Islom hamkorlik tashkiloti bilan hamkorlik qilishga alohida e'tibor qaratishi ta'kidlandi. Oila institutini mustahkamlash, xotin-qizlarning jamiyat hayoti va davlat boshqaruvidagi ishtirokini kuchaytirish kabi muhim ijtimoiy yo'nalishlarda, shu jumladan Islom hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar o'rtasida tajriba almashishga kelishib olindi. O'zbekistonning fan va ta'lim sohalaridagi boy salohiyati qayd etilar ekan, Islom hamkorlik tashkiloti mamlakatimiz bilan tashkilotga a'zo rivojlanayotgan davlatlarda yoshlarni o'qitish va malakasini oshirish borasida hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdor ekani ta'kidlandi. O'zbekiston buyuk mutafakkirlar va olimlar yurti. Tashkilotimiz bu sohalarda respublikangiz bilan hamkorlik qilishdan manfaatdor dedi bosh kotib. Afg'oniston xalqiga gumanitar ko'mak ko'rsatish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Termizdagi logistika markazini rivojlantirish orqali ushbu mamlakatga insonparvarlik yordamini yetkazish mumkinligi qayd etildi. Termizdagi afg'on yoshlari uchun ta'lim markazi faoliyatiga yuqori baho berildi. Global, eng avvalo, Orol mintaqasidagi ekologik muammolarni hal qilish masalalari muhokama qilindi. Islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi joriy yil martda Islomobodda Islom hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari O'zbekiston tomonidan ishlab chiqilgan Orol bo'yi hamda Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqligi to'g'risidagi rezolyutsiyalarni qo'llab-quvvatlaganini qayd etdi. Orol dengizi va Chad ko'lining qurishi bir-biriga o'xshash muammolardir. Ushbu global ekologik xatarlarni bartaraf etish xalqaro hamjamiyat va moliyaviy institutlarni jalb qilishga qaratilgan muhim hamkorlikni taqozo etadi, dedi Husayn Ibrohim Toha.
Ularga yechim izlash maqsadida ilmiy va amaliy tajriba almashish, xalqaro mutaxassislarni jalb qilgan holda sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirishga kelishib olindi. Uchrashuv yakunida O'zbekiston prezidenti bosh kotibni mamlakatimizga tashrif bilan borishga taklif etdi. Husayn Ibrohim Toha bu taklifni mamnuniyat bilan qabul qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoniga davlat tashrifi doirasida shu kuni Islom taraqqiyot banki prezidenti Muhammad bin Sulaymon al-Jassirni qabul qildi. Davlatimiz rahbari Islom taraqqiyot banki prezidentini Toshkent shahrida bank boshqaruvchilar kengashining 46 yillik yig'ilishi muvaffaqiyatli o'tkazilgani bilan yana bir bor tabrikladi. Prezidentimiz Islom taraqqiyot banki bilan sheriklik jadal rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidlab, bankning O'zbekistondagi keng ko'lamli islohotlar dasturini amalga oshirishdagi strategik rolini alohida qayd etdi. Bugungi kunda Islom taraqqiyot banki bilan birgalikda uy-joy kommunal infratuzilmani modernizatsiya qilish, qishloqlarni, sog'liqni saqlash, ta'lim, suv xo'jaligi, tadbirkorlik va boshqa sohalarni rivojlantirish bo'yicha umumiy qiymati 1.2 milliard dollarlik loyihalar amalga oshirilmoqda. Muzokaralar chog'ida hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Joriy yil yakunigacha bank tomonidan 1.6 milliard dollarlik o'ta muhim loyiha va dasturlarni moliyalashtirishni ma'qullash nazarda tutilgan alohida dastur qabul qilindi. Ta'kidlanganidek, bu Islom taraqqiyot banki bilan munosabatlarni sifat jihatidan yangi darajaga olib chiqish va 2023-2026 yillarga mo'ljallangan hamkorlik bo'yicha mamlakat dasturini qabul qilish sari muhim qadam bo'ladi. Bankning Toshkentdagi to'laqonli vakolatxonasini tez fursatda tashkil etish, yangi moliyalashtirish vositalarini joriy qilish muhim ekani ta'kidlandi. O'zbekistonning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish jamg'armasi kambag'allikni qisqartirish, aholi farovonligini oshirish, tadbirkorlikni, ayniqsa ayollar va yoshlar biznesini rivojlantirish borasidagi vazifalar yechimiga muhim hissa qo'shishiga ishonch bildirildi. Transport infratuzilmasi bo'yicha mintaqaviy loyihalarni, Orol bo'yida ekologik dasturlarni amalga oshirish borasidagi hamkorlik, shuningdek Islom hamkorlik tashkilotining alohida trust fondi ko'magida Afg'onistonga gumanitar yordam ko'rsatish va uni ijtimoiy iqtisodiy tiklash masalalari yuzasidan fikr almashildi. Bank boshchiligidagi Islom olamining yetakchi moliyaviy institutlarini o'z ichiga olgan Arab muvofiqlashtirish guruhining navbatdagi yig'ilishini Toshkent shahrida o'tkazish muddatlarini ko'rib chiqish yuzasidan kelishuvga erishildi. O'zbekiston prezidenti Jidda shahrida Saudiya Arabistoni podshohligining yetakchi kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalari rahbarlari bilan ham uchrashuv o'tkazdi. Tadbirda investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih hamda podshohlikning Aqua Power, Sabic, Saudi National Bank, Al Raji Capital, Maden, Petromin, Jam Jum Pharma, Setka, Salik, Albawani, Ajlan and Bros, Desert Technologies kabi 20 ga yaqin eng yirik kompaniya va korporatsiyalar rahbarlari ishtirok etdi. Assalomu alaykum, hurmatli davra suhbati ishtirokchilari. Muqaddas Saudiya Arabistoni zaminida ushbu yurt ishbilarmon doira vakillari bilan yuzma-yuz ko'rish turganimdan g'oyat xursandman. Bugungi uchrashuvimizning asosiy maqsadi sizlarning O'zbekistondagi biznesingizni kengaytirish, amalga oshirmoqchi bo'lgan loyihalaringiz bilan tanishish, yana nimalar qilishni muhokama qilib olishdan iborat. Biz valiahd Muhammad al-Saud hazrat oliylari bilan ko'p qirrali va uzoq muddatli hamkorligimizni mutlaqo yangi bosqichga ko'tarish masalalarini juda ko'p muhokama qildik va valiahd janoblari hamma masalalarda qo'llab-quvvatladilar. Bugungi uchrashuvimiz ham tarixiy bo'ladi. Mani eng katta niyatim sizlar ko'proq menga savollar, takliflar bersalaring, muloqot qilsak natija biz kutgandek bo'ladi. Eng asosiy aloqalarimiz so'zda emas, amalda ekanini yana bir bor yaqqol namoyon qildirishimiz kerak. Valiahd bilan bizning qarashlarimiz barcha yo'nalishlarda, xususan amalga oshirayotgan islohotlarda ham mos keldi. Biz ikki tomonlama savdo aylanmani keskin ko'paytirish, tadbirkorlarning tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda investitsiya loyihalarini moliyalashtirish masalalarini Saudiya Arabistonini suveren investitsiya jamg'armasini faol jalb qilgan holda ishlarni jaddallashtirishga kelishdik. So'nggi yillardagi qat'iy qadamlarimiz tufayli albatta hamkorlikda katta natijalarga erishayapmiz. Bu ham haqiqat, buni o'zlaring ham ko'rib turibsizlar. Ammo bu bizning mavjud salohiyat va imkoniyatlarimizga mos kelmasligini barchamiz yaxshi tushunib ham turibmiz.
Dünya tobora ko'proq sinovlarga duch kelayotgan hozirgi murakkab sharoitda hamkorlikni kuchaytirishning ahamiyati yanada ortib bormoqda. Aloqalarimizni yanada kuchaytirish uchun mustahkam poydevor va barcha imkoniyatlar mavjud. Faqat va faqat hamjihatlikda harakat qilishimiz zarur. Sizlar O'zbekiston ochiq bozoriga kirishingiz uchun barcha qulayliklarni yaratib beramiz. Sizlarga ma'lumki, bundan 6 yil avval biz tadbirkorlarga kerakli shart-sharoitlarni yaratishga kirishgan edik. Investorlarning O'zbekiston bozoriga kirib, erkin ishlashga to'siqlar bo'lgan hamma muammolarni to'liq bartaraf etdik. Islohotlar va o'zgarishlar natijalari O'zbekiston-Saudiya hamkorligiga sezilarli darajada ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Misol uchun, ikki tomonlama savdo aylanmamiz jadal o'sib bormoqda. Ayni paytda O'zbekistonda 40 ga yaqin Saudiya kompaniyalari o'z biznes faoliyatini olib bormoqda. Tahlil qilsak, ular soni 2017 yildan 5 marotaba ko'paydi. Bu ham kam. Lekin avval hech narsa yo'q edi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Mana birinchi harakatlarimiz o'zining natijasini berib boshladi. Ushbu korxonalar ishtirokidagi ayrim loyihalar bugungi kunda boshqalar uchun namuna bo'lmoqda. Birgina Aquapower bilan 2.6 milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirmoqdamiz. Shu yilning o'zida ushbu loyihalar doirasida 600 million dollarlik investitsiyalar o'zlashtiriladi. Kuni kecha qo'shma ishbilarmonlar kengashi yig'ilishida kamida 14 milliard dollardan ziyod bo'lgan loyihalar bo'yicha kelishuvlar imzolangani bizni juda quvontirdi. Aquapower, Sabiq, Al-Habib, Al-Rajhi, Jamjum va boshqa yetakchi kompaniyalar bilan erishilgan kelishuvlarni olqishlayman. Viza rejimini ham bekor qildik. Bunaqasi 30 yilda hech qachon bo'lmagan. Bunday ajoyib natijalar bizni saudiyalik sheriklarimiz uchun eng yaxshi sharoitlarni yaratish uchun tinimsiz ishlashga undamoqda. Shu maqsadda bo'lajak hamkorligimizning ustuvor yo'nalishlariga ahamiyatingizni qaratmoqchiman. Birinchidan, yirik banklar katta sanoat va infrastruktura obyektlarini xususiylashtirish jarayonida sizlar rahbarlik qilayotgan yetakchi kompaniyalarni faol ishtirok etishga chaqiraman. Biz bu muhim islohotlarni boshladik va bu borada Saudiyani asosiy hamkorimiz sifatida ko'rmoqchimiz. Ikkinchidan, yashil energetika, umuman yashil iqtisodiyot sohasida qo'shma loyihalarni amalga oshirishda katta istiqbollar bor. Biz shamol elektrostansiyalarini barpo etish, yashil vodorodni ishlab chiqarish, muqobil energetikani rivojlantirish, gazni chuqur qayta ishlash, sohani raqamlashtirish va ilmiy izlanishlarni birgalikda o'tkazishga tayyormiz. Uchinchidan, biz yuqori texnologik sohalarda, shu jumladan raqamli iqtisodiyot, aqlli shahar, bio va nanotexnologiyalar, dasturiy ta'minot mahsulotlarini ishlab chiqarish, innovatsiya va sun'iy intellekt sohalarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish niyatdamiz. 4-dan, Saudiya korxonalari ishtirokida oziq-ovqat, turizm, sog'liqni saqlash va boshqa sohalarda kichik va o'rta biznes loyihalarini amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Ushbu yo'nalishlarda ham Saudiya kompaniyalarini faol ishtirok etishga chaqirib qolaman. 5-dan, mintaqaviy ahamiyatga ega infrastruktura loyihalarini amalga oshirishdan ham manfaatdormiz. Sizlar bilan ochiq va amaliy suhbat qilish niyatdaman. Sizlarga murojaat qilib, sizlar orqali butun Saudiya tadbirkorlariga aytmoqchimanki, biz saudiyalik ishbilarmonlarga hamma sharoit yaratishga tayyormiz. Endi sizlardan eshitmoqchiman. Marhamat. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev janob oliylari, muhtaram ishtirokchilar, avvalambor men ikki muqaddas masjid xodimi Podshoh Salmon bin Abdulaziz Al Saud va ularning valiahdlari Muhammad bin Salmon nomlaridan siz janob oliylarga Saudiya Arabistonida xud tarixiy tashrif bilan hammangizni qutlashga ruxsat bersangiz. Sizning valiahd hazrati oliylari bilan uchrashuvingiz va ularning natijalariga biz juda ham mamnunmiz. Bu uchrashuvlar albatta mamlakatlarimizni kelajagi uchun o'z hissasini qo'shamiz, aminmiz. O'zbekiston ming yillar davomida buyuk ipak yo'lida joylashgan mamlakatlardan biri bo'lib, bu yerda Samarqand va Buxoro va Xiva tijorat, savdo va rivojlanishni markazi bo'lganligini men bir ta'kidlamoqchiman. Biz Saudiya Arabistonida O'zbekistonning o'rta oltin asr davomida islomga xizmat qilgan olimlari haqida, ya'ni Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Nisoiy va yana boshqa olimlar ikkisalarini yaxshi bilamiz. Va yana bir xursandchilik xabarlardan biri, kuni kecha 44-chi shaxmat olimpiadasida O'zbekistonning jamoasi biror marta yutqizmasdan 180 ta mamlakatning ichida birinchi o'rinni olgan xabari ham bizni ham juda mamnun bo'ldik va albatta bularning hammasi
sohası yurtingizda juda ajoyib yoshlari, aqlli yoshlari borligidan namoyon qiladi. Mamnuniyatman aytmoqchimanki, biz hozirda O'zbekistonning qurilayotgan yangi siyosatlar guvohi bo'lyapmiz. Siz tomonidan belgilangan yangi O'zbekiston strategiyasini juda ham qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekistonga borganlarimda men o'z ko'zim bilan ko'rdim, his qildim va O'zbekistonning imkoniyatlaridan men juda ham bilaman qanday o'zlariga rivojlanish bo'layotganlarini va yana bir bor aytmoqchimanki, O'zbekiston orqali Markaziy Osiyo mamlakatlariga chiqish platforma bo'lishiga biz aminmiz. Muhtaram prezident janobi oliylari, avvalambor sizni Saudiya Arabistonida ko'rib turganimizdan juda mamnunmiz. Siz bilan uchrashganimizdan faxrlanamiz. Kuni kecha O'zbekiston Saudiya Arabistoni ishbilarmonlar kengashining 4-chi yig'ilishi ko'tarinki ruhda o'tdi va biz ishtirokchilarga O'zbekistonda mavjud imkoniyatlar, iqtisodiy salohiyat haqida ma'lumotlar berildi. Hozirgi paytda kompaniyamiz 13 ta davlatda loyihalarni amalga oshirayotgan bo'lsa, ularning eng yiriklari O'zbekiston hisobiga to'g'ri keladi. Hozirda O'zbekiston bilan 4 ta loyihamiz bor. Yana 5 tasini tayyorlayapmiz. Biz O'zbekistondagi ko'p o'zgarishlarga guvoh bo'lyapmiz. Xususan, kadrlar tayyorlash borasida aniq rejalarga asoslangan islohotlaringiz mamlakat imkoniyatlarining yanada kengayishiga xizmat qilmoqda. Men O'zbekiston bilan hamkorlik qilayotganimizdan juda mamnunman va sizning mazkur tashrifingiz natijasida aloqalarimiz bundan-da yuksak bosqichlarga ko'tarilishiga aminman. Assalomu alaykum, Shavkat Mirziyoyev janobi oliylari. Fursatdan foydalanib, Saudiya Milliy banki haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bankimiz Saudiya Arabistondagi yirik banklardan biri bo'lib, ayni paytda dunyoning turli mamlakatlarida 1 milliondan oshiq mijozga xizmat ko'rsatadi. Hozirgi paytda bank kapitali 12 milliard dollardan ko'proqni tashkil etadi. Asosiy maqsadimiz hamkorlarimiz safini kengaytirishdan iborat. Biz ham mamlakatlarimiz o'rtasidagi iqtisodiy investitsiyaviy loyihalarga o'z hissamizni qo'shishga, O'zbekiston banklari bilan hamkorlik qilishga tayyormiz va tashabbuslarimizni qo'llab-quvvatlaysiz deb umid qilamiz. Janob prezident, bizning kompaniyamiz O'zbekiston bilan tibbiyot sohasida hamkorlikni yo'lga qo'ymoqda. Jumladan, sifatli tibbiy xizmatlar ko'rsatish, yuqori texnologiyali operatsiyalar o'tkazish, shifoxonalarni zamonaviy uskunalar bilan jihozlash, tibbiyot xodimlarining malakasini oshirish kabi masalalar hamkorligimizning asosiy yo'nalishlari hisoblanadi. Biz bu borada tegishli hujjatlarni imzoladik va zimmamizga olgan majburiyatlarni to'liq, sifatli o'z vaqtida bajaramiz deb sizni ishontiraman. Muhtaram prezident, men O'zbekistonda bo'lganimda u yerda ro'y berayotgan o'zgarishlarga shaxsan guvoh bo'ldim. Xususan Nukus shahrida hamkorlikdagi loyihamizga tamal toshi qo'yish paytida davlat rahbarining mamlakatda tadbirkorlikka va tadbirkorlarga e'tibori qanchalik yuksak ekanini ko'rdim. Sizning ushbu tashrifingiz, biz bilan uchrashganingiz esa hamkorlik aloqalarini yanada kuchaytirishimiz uchun ko'proq kuch g'ayratimizni safarbar qilishga undaydi. Janob prezident, bizning kompaniyamiz Yevropa va AQShda o'z faoliyatini yo'lga qo'ygan. Bugun O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni mamnuniyat bilan kuzatib bormoqdamiz. Ayni paytda O'zbekiston bilan turizm sohasida hamkorlik qilishga tayyormiz. Sizning e'tiboringiz bu hamkorligimizni kengaytirishga, bu borada katta loyihalarni amalga oshirishimizga asos bo'ladi deb o'ylayman. Bizning kompaniyamiz dunyoning 25 ta mamlakatida suv xo'jaligi, sog'liqni saqlash, oziq-ovqat, neft-gaz, turizm, tog'kon sanoati kabi ko'plab sohalarda faoliyat olib boradi. Biz O'zbekiston Qishloq xo'jaligi vazirligi bilan oziq-ovqat xavfsizligi va Toshkent shahar hokimligi bilan biznes shaharcha bunyod etish bo'yicha muhim shartnomalarni imzoladik. Hamkorligimiz samarali bo'lishiga ishonaman.
Hamma kampanyalarni eshitdim. Biz juda katta hamkorlikni rivojlantirish bilan, katta rejalar bilan kelganmiz Saudiya Arabistoniga. Juda katta imkoniyatlarimiz mavjud. Biz tomondagi bo'lgan hamma rahbarlarga talab juda qattiq bo'ladi. Men sizlarni eshitdim, sizlarga faqat sharoit yaratish kerak. Sharoit yaratib, biz imkoniyat yaratib, ikki tomonlama manfaatli bo'lish kerak bizning hamkorligimiz. Yana bir marta sizlar bilan ko'rishganimdan, bir-birimizni tushunganimizdan mana shu shiddatli zamonda biz birodar xalqlar o'zimizni qilgan rejalarimizni amalga oshirsak, ikki tomonlama manfaat bo'ladi degan umid bilan sizlar bilan xayrlashmoqchiman va sizlarga qulay bo'lgan paytda O'zbekistondagi hamkorlaringiz sizlarni kutishga har vaqt tayyor. Yana bir marta sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Katta rahmat sizlarga. Jidda shahrida bo'lib o'tgan uchrashuv va muzokaralardan so'ng mamlakatimiz yetakchisi umra amallarini bajarish uchun Makka-i Mukarramaga yo'l oldi. Umra sunnat amal hisoblanib, davlatimiz rahbarining muqaddas Ka'baga borishi albatta keyingi 30 yillik tariximizda muhim voqea hisoblanadi. Ushbu ziyorat muqaddas dinimizga hurmat va e'tiqodni, xalqimizning dunyo qarashini, ma'naviyati qalban e'zozlaydigan qadriyatlarga e'tibor va ehtiromni anglatadi. Davlatimiz rahbari dinimiz arkonlariga muvofiq ihromga kirib namoz o'qidi. Talbiya aytib, Masjidul Haramga bordi. Ma'lumki, Ka'batullohning ichiga kirish musulmonlar orzu qiladigan ulug' sharafdir. Prezidentimiz ana shunday sharafga muyassar bo'lib, Ka'batullohning ichida namoz o'qidi. Xalqimiz farovonligini so'rab duolar qildi. So'ng Baytulloh atrofida 7 bor tavof qilindi. Umraning yana bir muhim arkoni Safo va Marva tepaliklari orasida 7ta sa'y amalga oshirildi. O'zbekistonlik ziyoratchilar bu amalni ham ezgu niyatlar qilib ado etdilar. Mamlakatimiz delegatsiyasi a'zolari ulamo va ziyolilar bilan birgalikda yurtimizga tinchlik va taraqqiyot, xalqimizga salomatlik va farovonlik tilab duolar o'qishdi. Umra ziyoratining barcha amallari bajarilib bo'lingach, davlatimiz rahbari Saudiya Arabistoniga tashrifini yakunladi. Albatta, bu tashrif guvohi bo'lganingizdek yangi qo'shma loyihalarga asos bo'ladi. Xalqimiz hayotini yaxshilash, ish o'rinlari yaratish, turli sohalarni birgalikda rivojlantirishga xizmat qiladi.